Alaykum, aziz va qadrli obunachilar va yurtdoshlar. Mana bugun sizlarga original bo'lgan eng katta motobloklarimiz, 17 ochkili motobloklarimiz обзор ini qo'yib o'tamiz. Так, bugungi yangi kelgan chizillarimizni va sizlarga motobloklar коробка larni tushuntirib o'tamiz. Ekranga yaxshilab o'rnashib oling, layk, подписка ni bosib qo'yishni unutmang. Xalqim, biz boshladik. Original bo'lgan, ko'rib turganingizdek, chizillarimiz yetib keldi katta partiyalarda. Ko'rib turganingizdek, jonlari sog' bo'lsa, usta akalarimizni relsdan qilib kelgan. Mana, bemalol ko'rishingiz mumkin, ham baquvvat ishlangan, relsdan qilingan chizgilarimiz bor. Kimga kerak bo'lsa, bemalol telefon qilib kelaverasizlar. 360 graduslik satelitlik солярка lik bo'ladi bu. Akalar, buni коробка si faqat bir xil bo'ladi, ko'rib turganingizdek, chunki 10 xil коробка bo'lmaydi. 360 gradus satellit yoki oddiy bo'lgandan keyin tepa qismlari bir xil bo'ladi, past qismida faqat 360 satellit qism bo'ladi. Mana, bemalol dizelli variantda uchta nimalar bilan jihozlangan bo'ladi. Chizildi uchta agatlar, bemalol ustini kultivatsiya qilib, chizil qilib ishlatsangiz bo'ladi. Oldiga zo'r ishlangan led faralar bilan jihozlangan bo'ladi. Так, buni keladigan bo'lsak, narxlari hozircha 9 million so'm. Sal nimasiga, bonusga sal katib yoki bonusni olaman desa, bonusini, xohlasa, narxini chiroyli qilib, narxlarni qilib beramiz. Mabodo kerak bo'lsa, telefon pastda nomerlar qoldiramiz, telefon qilib kelishingiz mumkin. Mabodo uni бензиновый varianti texaniki bu yetib kelgan, 360 graduslik, xuddi o'sha texa firmamizniki bo'ladi. Bu солярка lik bo'lsa, 90 graduslik. Uni 360 gradusligi ham bor. Бензиновый ni 8 million so'm qilib beramiz, buni ham 8 million so'm qilib beramiz. Mabodo chizillik variantimiz bo'lsa, mana, kultivatsiya chizgilarni hamda ochar pocharlar, ikkita agatni birdan olib ketish uchun ochar variantlarimiz ham bor. 15 ot kuchlik, 6 million so'mdan chiqyapti. Xuddi mana shunday chizgilar qo'yib ishlatishingiz mumkin. Sizlar uchun hammasi ko'rsangiz, bu 15 ot kuchlik 6 million so'mga chiqyapti. Kimga kerak bo'lsa, har xil turlaridan bor. Orient, германский standart bo'lsa, işte Orient va narsa firmalari, hammasi sifatlari zo'r ishlangan motobloklarimiz bor. Kelib bemalol xarid qilishingiz mumkin. 7 ot kuchlik, 17 ot kuchlik, hamma turlaridan bor. Chizillar, xohlasa temir balonlar, hamma turidan обзор ni qilganmiz. Bemalol temir balon ko'rishingiz mumkin. Temir balonlari ham 450, 500, 600, 700, hamma turlaridan mavjud. Layk, подписка ni bosasiz, akalar, kelib bemalol xarid qilishingiz mumkin. Jonlaringiz sog' bo'lsin.